assalomu alaykum navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin amerika ovozi nomidan barcha tomoshabinlarimizni bahor bayrami bilan qutlaymiz efirda xalqaro hayot dasturi Washingtondan men odil ro'zaliyev iroq poytaxti bag'dodning amil mahallasida mashinaga o'rnatilgan bomba portlab kamida 23 odam o'lgan 45 nafari jarohat olgan islomiy davlat jangari to'dasi dushanba oqshom sodir etilgan xurujni o'z bo'yniga olgan daish musulda iroq kuchlariga qarshi himoyalanar ekan bag'dodda qator xurujlarni amalga oshirgan so'nggi 2 yilda guruh nazoratidagi hududlarning 60% dan ziyodini boy bergan musul uchun janglarda iroq kuchlariga aqsh yetakchiligidagi xalqaro koalitsiya yordam bermoqda jihodchilar al nuri masjidi atrofida himoyalanmoqda aqsh prezidenti donald tramp dushanba kuni oq uyda iroq bosh vaziri haydar Abadi bilan ilk bor uchrashib islomiy davlat to'dasiga qarshi kurash qanday ketayotganini muhokama qilgan saylov kampaniyasi paytida Daishni yengishni ustuvor vazifalardan deb bilgan trampning aytishicha aqsh qo'shinlari 2011 yilda musulni tark etishi oqibatida jangarlar shaharni egallagan iroqdan qo'shinlarimizni olib chiqqanimizdan so'ng bo'shliq hosil bo'ldi endigi vazifa islomiy davlatdan qutulish iroq bilan hamkorlikda buning uddasidan chiqamiz dedi tramp qo'shma shtatlar ayni damda iroq armiyasi va politsiyasiga havodan madad bermoqda shu hafta davlat departamenti jangarlarga qarshi kurashayotgan 68 mamlakatdan iborat koalitsiya majlisiga mezbonlik qiladi koalitsiya to'liq tarkibda so'nggi bor 2014 yil dekabrda uchrashgan tramp davlat departamenti va aqsh xalqaro taraqqiyot agentligi byudjetini 30% ga kesishni taklif etar ekan ayrimlar nazarida amerikaning diplomatik va xalqaro tinchlikparvar tashabbuslari taraqqiyot dasturlari susayishi mumkin vashingtonda bo'ladigan bu anjumanga davlat kotibi reks tilerson mezbonlik qiladi o'tmishda diplomatik tajribaga ega bo'lmagan bu arbob ittifoqchi davlatlar tashqi ishlar vazirlari va rasmiylari xalqaro tashkilotlar vakillari bilan keng davrada ilk bor uchrashadi davlat departamentiga ko'ra anjumandan maqsad iroq va suriyada harakatlanayotgan islomiy davlat guruhiga qarshi xalqaro miqyosdagi kurashni jadallashtirish davlat departamenti matbuot kotibi mark tonerning aytishicha koalitsiya bu borada katta yutuqlarga erishdi ammo qilinadigan ishlar ko'p hali. First of all, it's an opportunity halianjuman you... yangi ma'muriyat uchun vaziyatni baholashga imkoniyatdir davlat kotibi jangarlarni mag'lub etish uchun yangi g'oyalar tashabbuslar va yangicha yondashuv taklif etishi mumkin deydi rasmiy vashingtonlik tahlilchi maykl oxanlen nazarida siyosatga sog'lom o'zgartirishlar kiritilsa yaxshi ammo shart emas Uh, fresh policy ideas. birinchi majlisda yoq tashabbuslar bilan chiqishga hojat yo'q ittifoqchilar bir biri bilan Rex Tillerson donald Trump bilan tanishib olishi kerak chunki ular tashqi siyosat va milliy xavfsizlik masalalari bilan shug'ullanuvchi ham jamiyatga tanish odamlar emas dedi Brookings instituti eksperti unga ko'ra anjumanda ko'plab dolzarb mavzular ko'riladi turkiya got... millionlab qochqinlarga boshpana bergan suriya urushining oxiri ko'rinmayapti g'arbiy yevropa mamlakatlari terror xurujlari xavfidan xavotirda mavzular ko'p deydi uxanlan janubiy sudanda 20 dan ziyod odamni olib ketayotgan samolyot halokatga uchragan aksariyat yo'lovchilar jarohat olgan qurbonlar yo'q voqea vau shahrida ro'y bergan samolyot qo'nishga harakat paytida yo'lakchada turgan buzuq yuk mashinasini tegib o'tgan 21 odam evakuatsiya qilingan ba'zilari kasalxonada muolaja olayapti. qo'nish paytida ob havoning buzuq bo'lgani aytilmoqda eng boshida samolyotga 45 odam chiqqan biroq yigirma to'rt yo'lovchi avel shahrida tushib qolgan bugungi xabarlar to'plami mana shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling